Bilaman, bu hikoya ko'pchilikka yoqmaydi. Ko'pchilik bu hikoyaga ishonmaydi ham. To'g'risi, bu voqeani birinchi marotaba eshitganimda men ham ishonmadim. Keling, yaxshisi, hammasini bir boshdan boshlaylik. Bir kuni Telegramdagi sahifamga bir qiz SMS yozdi. U qizning ismi esa sizlar uchun sir bo'lib qolgani yaxshi. Bechora qiz boshidan o'tkazganlarini menga yozdi. Avvaliga ishonmadim. Oradan bir necha oy o'tdi. Bu vaqt ichida u bilan Telegramda suhbatlashib, qadrdonday bo'lib qoldik. Keyin men uning gaplariga ishona boshladim. Menimcha, bunday qiz yolg'on gapirishi mumkin emas. Hozir aytib beradigan voqeam o'sha qizning boshidan o'tgan. Keling, yaxshisi, uning ismini Madina deb o'zgartirib atay qolamiz. Men bu hikoyani Madinaning nomidan o'qib beraman. Hikoyaga ishonish, ishonmaslik esa sizning ixtiyoringizda. Lekin unutmang, hayotda hamma narsa ko'z ko'rib, quloq eshitmagan narsalar ham bo'lib turadi. Salom, mening ismim Madina. Hozir yoshim 26 da. 19 yoshimda ikki mahalla naridagi yigitga turmushga chiqqan edim. Boshida turmushimiz juda ham yaxshi edi. Ikki qayni opam va bir qayni ukam bor edi. Qayni opalarimdan biri eri bilan yashaydi. Ikkinchisi esa eridan ajrab kelgan, biz bilan yashardi. Qayni ukam esa hali uylanmagan edi. Yosh oila bo'lganimiz uchun erim bilan uning ota-onasinikida yashardik. Kunlar o'tgani sayin qayni ukam menga g'alati ko'z bilan qarashini seza boshladim. Balkim hamma odamga qayni ukam shunaqa qarar deb qo'yaverdim. Qayni ukam mendan 2 yosh kichkina edi xolos. Kunlardan bir kun, kuppa kunduz kuni qayni ukam bizning uyga kirib keldi. Uyda qayni opam yo'q edi xolos. Narigi xonada erim, qaynonam va qaynotam bilan o'tirishganini ko'rganman. Qayni ukam oldimga kelib, hech bir so'z aytmay meni quchoqlab oldi. Uni jinni desa jinni emas, sog' desa sog' ham emas. Nima qilishimni bilmay qoldim. Xayolimga kelgan birinchi gap, nima qilyapsiz? Qo'yib yuboring. Akangiz ko'rsa o'ldiradi. Kelin bo'lganimga hali yarim yil ham bo'lmagan edi. Na baqir chaqir qilishimni bilaman, na jim turishimni. Bir amallab uning quchog'idan chiqdim va xonadan qochib chiqib ketdim. O'sha kuni bilan har xil xayollar og'ushida yurdim. Kechkirgach esa qayni ukamning qilgan ishini erimga aytib berdim. Erim esa ukamga tuhmat qilyapsanmi deb meni so'kib urib ketdi. To'g'risi, undan oldin erim biror marta ham urush u yoqda tursin so'kmagan edi ham. O'sha tundagi erimning baqir chaqirini, meni urganini hech kim eshitmaganmi yoki eshitsa ham eshitmaganlikka olganmi? Biror kimsa nima bo'ldi deb ham so'ramadi. Lekin o'sha kundan boshlab hayotim do'zaxga aylana boshladi. Erim ukamga tuhmat qilding deb meni yomon ko'ra boshladi. Har kuni bo'lmasa ham kunora so'kib urishni odat qilib oldi. Qayni ukamga esa xudo berdi. Oldimdan o'tsa ham, ketsa ham ba'zi bir joylarimga tegib o'taverdi. O'sha kun aniq esimda. Uyda erim bilan edik. Qolganlar uyda yo'q. Lekin qayoqdandir qayni ukam uyga kirib keldi. Erim mehmonxonada televizor ko'rardi. Men esa o'zimizning uyda, ya'ni yotoqda edim. Qayni ukam oldimga kirdi va meni yana quchoqladi. Bu safar qutulib qolishning uddasidan chiqa olmadim. Baqirdim, chaqirdim, hech kim yordamga kelmadi. Bo'lmasam, erim mehmonxonada edi. Odatda insonning yo'talgani ham mehmonxonaga eshitilardi. Lekin erim yordamga kelmadi. O'sha kuni qayni ukam meni zo'rladi. Men nima qilishni bilmay qoldim. Erimga ukang meni zo'rladi desam, kaltakning tagida o'lishim aniq edi. Uyda chidab yura olmadim. Ota-onamnikiga ketdim. Ota-onamga nima deyishni ham bilmay qoldim. Axir qanday qilib qayni ukam meni zo'rladi deyman? Ota-onamnikida 3-4 kun yurdim. Keyin uyga qaytishga majbur bo'ldim. Dardim ichimda edi. Men taqdirga tan berdim. Uyga qaytgach, kechasi erimga, kunduz kunlari esa qayni ukamga xotin bo'lib qolgan edim. Kunlar o'tib, o'sha oiladagi eng dahshatli va eng qo'rqinchli ishning ustidan chiqdim. Bilmadim, meni uyda yo'q deb o'ylashganmi yoki bu xonaga kirmaydi deb o'ylashganmi. Xullas, qayni opamning oldiga kirmoqchi bo'ldim. Eshik oldiga yetganimda g'alati ovoz eshitildi. Men to'xtadim va o'ylab qoldim. Axir qayni opamning eri yo'q-ku, nega bunaqa ovoz chiqadi dedim. Qiziqqonlik qilib eshikni ochdim. Ne ko'z bilan ko'rayki, erim o'z opasi bilan kiyimsiz holda o'sha ishni qilardilar.
Men shunda tushundim, bu oiladagilar itdan ham betdal ekanliklarini, nima deyishni, nima qilishni bilolmay qoldim. Meni ko'rgan erim va qayni opam ham avvaliga nima deyishni, nima qilishni bilolmay qoldilar. Do'stlar, Madinaning boshidan o'tkazganlarini yarmini o'qib berdim. Qolgan yarmini esa boshqa biror kun bilib olarsizlar. Bu hikoyaga ishonish ishonmaslik sizning xohishingiz. Yana bir bor qaytarib aytib o'taman. Bu hayotda hamma narsa bo'lishi mumkin. Ko'z ko'rib, quloq eshitmagan narsalar ham ba'zida sodir bo'lib turadi.